Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Bugun 8-iyun 2023 yil. Kanalga mehmonlar obuna olib qo'ylar, videoga albatta bittadan klass bosib qo'ylar. Kaptalarimiz sotiladi. İki o'g'si, jub qizil to'shlar, narini paypoqlarni yulib qo'ygan ekan, paypoqi o'sadi. O'ziga yarasha olib o'sadi, unaqa oz emas. Prosta hozir xuni ko'rinyapti. Toza xonlar. Eski urug'lar ekan. Bularda narxini 1200 ming deyapti. Telefon nomerlarini hozir qayta olishlarda aytaman. Agar qiziqib xat olaman degan akalar uchun shunda o'tib yozsalar bo'laveradi. Bu hozirgi qizil to'shlar, bu oq ham shu akamizdan, oq ham uchmagan, qizil to'shlardan uchirmagan ekan. Oqti 800 ming deyapti nar. Bu ham hamma yo'q kelishgan joy-joyda. Oqqa qiziqadiganlar, qiziqsanglar telefon nomerlarini olib, telefon qilib sotib olsanglar bo'ladi. Endi narxidan kelishasizlar, balki tushib berar. Shepcha, endi kelishasizlar uyog'ini telefon orqali. Bu yerda hozir yana kaptalarimiz bor. Sizlar, nar, hozir bitta siz turibdi. Bu yakka to'q, i pochtik sizi ham bor. I bu sizda hakka bor. Bitta akam sizda hakka so'radi, to'shni eslayapman. Lekin so'rayotganlar bor edi. Sizda hakka yakka parvoz ekan, uchib o'ynashlariga garantiyasi bor. Sizda hakkalarda ham narxini aytgan yo'q, kelishilgan holda. Bu yerda novotlar va novotga qiziqadiganlar. Bularda ham narxi yo'q, to'g'risi aytishmayapti hozir. Men ham birinchi o'rinda kaptar tashasiga adresini, narxini, uchishni so'rayman. Narxini kelishamiz deyishadi. Aytmayapti endi. Iloji yo'q endi. Bular ham qiziqqanlarga pulini galiga nima ma'qul bo'lganlarga sotilaveradi. Pulini kelishsanglar. Bular qidada 1 millionni atrofida kaptalar, mana qizil to'shlar. Narigilar arzonroq bir 200 ming 300 ming atrofida. Bular 1 millionni atrofida sotiladi. Men o'zimni anaqa o'zimdan kelib chiqib aytayapman. Endi 1 million dedi, 1 millionga beradi degan emasda. Bularda hakkalar 100 dollar kami bor. Bular aniq. Bularda ham uchirmagan. Andijon shahrida. Bular jub. O'zi ko'rinib turibdi. Kaptalar yiri, yaxshi, toza narsalar. Ishtonlari ham yo'q. Mayda-mayda, o'ta kuchli uchmalar bor. Bularda ham qanot setirib uchirasizlar, qanotini qanot berasizlar. O'shangacha xudo xohlasa javob beraman deyapti. Hammasini nomerlarini tashlab qo'yaman. Ahmadjon uz deb Telegramdan istasanglar chiqadi. Kirilchada yozinglar. Ahmadjon uz deb istasanglar Telegramda kanal ochdim, chiqadi. Hammasini adden nomerlar bilan tashlab qo'yganman. Hozir bu yerga nomerni yozsam, shu to'shni adashib, mo'zuli bo'lib ketadi. O'shaning uchun o'shaga tashlab qo'ydim. Bularda ular 20 tacha bor ekan. Mana shu yerda bularda 1.5 ming dollar narx aytyapti. Optim hammasini shunday yig'ishtirib ketishga. Bu yerda bir jub qizil to'sh ko'rib turibsizlar, keyin mayda hakka bor, siza hakka, oq bosh, i qizil hakkalar bor. Xullas 20 tacha kaptar bor ekan, qora hakkasi ham bor. Uchmagan, lekin valerda baqadi. Endi uncha qimmat kaptarni prosta aytib qo'yapman, chunki alay o'zlarda gumon bo'lmasin, nima deydi, uchami ekan degan aniq bo'lmasligi uchun har bittasini uchirilmagan deb qo'yapman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.